Assalomu alaykum, Tunikofon ustakalar. Mana navbatdagi universal qaychilarimiz tayyor bo'lyapti. Xo'p, tayyor bo'ldi bunisi aniqrog'i. Xo'p, bunisi 2 ga 2 kesadi, 4 ga 4, burchak 4 ga 4 kesadi. Bular 92 ta, 45 ham 2 ta. 45 ta eng kichkinasi 5 sm ga to'g'ri kesadi. Ishlashlar zo'r, xudo xohlasa uyaltirmaydi. Keyin bu yoqda bittalik qaychilarimiz bor. 90 da o'zi alohida oyoq qaychi. Bunisi 45 suriladigan oyoq qaychimiz. Xo'p, bunisi 1,5lik universal tayyor. Hozir dispisini qotirib qo'ysak tayyor bo'ladi. Egasiga olib chiqib beramiz keyin, xudo xohlasa. Bunisi ham 1,5lik tayyor, xudo xohlasa mana. Ko'rishlar mumkin. Metkasi bor. 1,5ga metka qo'yib beringlar dedi egasi. O'sha metka qo'yib qo'ydik. Metkasi ko'rinyaptimi qorong'ida? 92 ta, 45 ta buni ham. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Bo'yda tumani, Yangiqo'rg'onda.